Qizlarjonlar, bir soatning ichida malikalardek go'zal bo'lishni xohlaysizlarmi? Hurmatli xotin-qizlar, aslida bizlarga Zolushka kapelnitsasi nima uchun kerak? Zolushka kapelnitsasi ko'p xotin-qizlarimiz oldimizga kelishadi. Terimning rangi qanaqadir yomon, terimning rangi so'ligan, meni juda ham chiroyli qilib bering deyishadi. To'g'ri, bizlar har xil maskalar, inyeksiyalar orqali teri rangini tuzatib beramiz, lekin ichki organizm vitaminga to'yinmas ekan, teri rangi 1 oy 2 oydan keyin yana o'z holiga qayta boshlaydi. Shuning uchun qadrli xotin-qizlar, birinchi navbatda jigarni, buyrakni har xil toksinlardan tozalab olishimiz kerak. Bizlarga buning uchun Zolushka kapelnitsasi juda zo'r yordam beradi. Chunki tarkibida vitaminlar va antioksidantlar juda ham ko'p. Yana Zolushka kapelnitsasi bizning organizmimizda kollagenni yaxshi ishlab chiqarishni rag'batlantiradi. Yosh o'tgan sari soch to'kilish, tirnoq sinishlarini hammasini bartaraf qilishda zo'r yordam ko'rsatadi. Zolushka kapelnitsani qizlarjonlar, originalni men sizlarga tavsiya qilaman, chunki faqat original mahsulotlar bilan ishlaymiz. Bemalol kelsalaring, sizlarni Zolushka kapelnitsasi bilan malikalardek go'zal qilib qo'yamiz.